Assalomu alaykum. Biden Ukrainaga qo'shimcha harbiy yordam ajratilishini e'lon qildi. AQSh prezidenti Jo Biden Ukrainaga 150 million dollar miqdorida qo'shimcha harbiy yordam ajratilishini ma'lum qildi. Amerika rahbarining so'zlariga ko'ra, yangi paket doirasida Washington Kiyevga xususan artilleriya o'q-dorilari va radarlarni topshiradi. Men Ukrainani artilleriya o'q-dorilari, radar va boshqa jihozlar bilan ta'minlaydigan yana bir xavfsizlik yordam paketini e'lon qilaman, deyiladi prezident yozma bayonotida. Shu bilan birga Biden AQSh Kongressi tomonidan Sof savdo internet magazini sizlarni Ramazon oyi bilan qutlaydi va qolaversa sizlarga maxsus skidka va sovg'alarni taqdim etadi. Gijjan 2 oy davomida yo'q qiluvchi maxsus vositalarimiz bor. 1 oy davomida 10-15 kilo semiruvchi samyuan va samyuanni katta akasi hisoblanadigan jenshellarni, qolaversa red jenshellarni taqdim etadi. Agar siz ozmoqchi bo'lsangiz, ko'proq ayollarimiz, qorni kattakalarimizga mana shu narsalar 1 oy davomida kamida 10 kiloga ozdirib beradi. Agar akalarimizning bo'ylari past bo'ladigan bo'lsa, 5 yoshdan 25 yoshgacha bo'ylarini o'stirib beruvchi mahsulotlarimiz, yosh bolalarda ham bu ustuni biradigan mahsulotlarimiz bor. Temir turadiganini mana sportivni ko'rinish, ya'ni zalga chiqadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Bir oy davomida sizlar uchun skidkalarni taqdim etamiz. Ukrainaga harbiy yordam ko'rsatish uchun ajratilgan mablag' deyarli tugaganini eslatdi. Shu munosabat bilan davlat rahbari yana bir bor qonunchilikni Washington ma'muriyatining Kiyevga yana 33 milliard dollarlik yordam ko'rsatish haqidagi avvalroq so'rovini ma'qullashni chaqirdi. Bugungi e'lon bilan mening ma'muriyatim Ukrainaga yordam jo'natish uchun sarflanishi mumkin bo'lgan mablag'ni deyarli tugadi. Kongress Ukraina jang maydonida shuningdek muzokaralar stolida o'rnini mustahkamlash uchun so'ralgan mablag'ni zudlik bilan taqdim etish kerak, deydi Biden. Eslatib o'tamiz, Biden Kongressdan Ukrainaga gumanitar va harbiy yordam sifatida 33 milliard dollar so'radi. Biden so'ragan mablag'ga 8 milliard dollar iqtisodiy yordam va 3 milliard dollar gumanitar va oziq-ovqat yordami kiradi.